Odamlar ko'rib turganda o'zini yig'ishtirib olib, odamlarning ko'zidan chetga o'tganda nima xohlasa qilavergan, u axloqsiz odam u. Odamlarning oldida o'zini tutishi bu riyokorlik uchun bo'lgan bo'ladi. Yolg'iz qolganda o'zi nimani qilaversa, bu demak axloqsiz odam, hali axloq uni qalbiga kirmabdi. Haqiqiy axloq, haqiqiy odob, iymon, e'tiqod qalbida o'rnashib, uni yo'naltiruvchi kuchga aylantirganda har qanday yomonlikni eng oson yo'li bilan ham erishidan bo'lganda bosh tortadi. Gunohligini biladi, tan olmaydi, qilmaydi. Biz bolalarimizni ana shu saviyagacha tarbiyalashimiz kerak. O'zimiz shu saviyada tarbiyalanishimiz kerak. U man qilish vaqtinchalik yaxshidir, lekin haqiqiy man qiluvchi omil qalbda bo'lishini unutmasligimiz kerak.